Assalomu alaykum barchaga, hurmatli vatandoshlar. Kimki bizni videomizni ko'rib turgan bo'lsa, обязательно bitta layk bosishlaringiz esdan chiqmasin. Men doimo TikTok va Likee kanallarga kirib, juda ham ko'p o'zbek vatandoshlarimizni videoroliklarini ko'raman. Bu videoroliklaringiz реальный emas. Men sizlarga hozir bitta реальный videorolik qo'yaman. Kimki bu videorolikni ko'rsa, обязательно bitta layk bosish esdan chiqmasin. Ketaman, uyimizga ketaman. Nimalarga keldim Rossiyaga? 27 aprel kuni, qaranglar, qor yog'yapti Moskvaga. Mana, ko'ringlar. 27 aprel kuni Moskvaga qor yog'yapti. Yog'adi, qor bo'lgandan keyin bitta layk bosib yuboringizlar, do'stlar.